오셔서 고생이 많으셨고 어차피 한국에서 생활하면서 돈이 필요하니까 우리 경영학과 교수님들 일도는 좀 마음 조금이라도 마음으로 좀 전해드리고 싶습니다. و حاضر زادن کلینگیست و برابر مدن ماندی چه خدم براس نمال بولش ممکن شو سببتم زنی اونیورسیت مسامدن یعنی خونم اونیورسیته و بیزنس باشخوره فاکولتیت نامدن کشکی نبزنه یعنی zan nimamiz so'g'amiz deyishim mumkin yordam bo'ladi deymiz va Koreyada yashab ya'ni yeb ish boshqa bor xarajatlar ketadi o'shaning uchun ishlatishingizga olib qo'yasiz ekan yordam to'lab yordam qilasiz. o'g'lingizni o'qituvchilari Rahmat, hammasi zo'r insonlar ekan. Qarz xalqi juda zo'r inson. Zo'r. Ko'ryapsiz mana kelganingizdan уже hurmat Yoshlarda. qilishni boshlashdi. Bu qiz shu o'g'lingiz nima tanishlaridan ekan tarjimon bo'lib mana shu kelishibdi yordam berib. Alloh rozi bo'lsin. O'qituvchilari ham, sajanglari ham kecha kuni ayollari, xotinlari bilan o'tirgan ekan kecha kuni. O'zini bolasi kasal bo'lgandek xafa bo'lib Endi bu xotini siz bergan tarbiyangizdan, o'sha o'g'lingizni yaxshiligidan shular kelyapti. Yomon bo'lganda bular ham kelmas. Albatta. Ha, to'g'rimi? To'g'ri, men ham aslida xonam universitetida dars beraman, mana professorman aslida birga. Yo'q. Lekin o'zim ko'rmaganman-ku, lekin u nimada baribir bizga kelib yurgan boshqa ko'rganman, rasmlarni ham ko'rganman. Shu o'zbek talabasi deb nima qilganmiz, shuncha ko'rib, ya'ni hujjatlar bo'yicha ko'rganman va rasmni ko'rgandan keyin birinchi kelgan so'z sal ketsam degan. Keling bitta rahmat aytib qo'ying shunaqa bolani tarbiya qilganingiz uchun tog'a. Inshaalloh farzandingizni hali rohatini ko'rasiz, shifo beradi. Inshaalloh. Hali Allohdan so'raymiz. Umidimizni uzganimiz yo'q. Sizlarga katta rahmat. Kamsahamida. Inshaalloh hammasi zo'r bo'ladi. Rahmat.